assalomu alaykum qadrli obunachilar bugungi manzil toshkent shahar yunusobod tumani to'rtinchi kvartalda bo'yapmiz orienterimiz pasпортный stol yetmish kvadratdan iborat bo'lgan uch xonali uyimizni video obzorini qilib o'tamiz bu kirrish vhadnoy eshigimiz eshikdan kirishinglar bilan chap tomonda санузел joylashgan bu yoqda umumiy yuvinish xonasi kirganilarda -e birinchi xona bitta spальный xona joylashgan bu xonalarimiz radiator asosida isitiladi oynalarimiz akfa qilingan remontlari bemalol yashasa bo'ladigan holatda mebel texnikalari hammasi qoladi ikkinchi xonamizda mana bu ham bitta спaльный rоditelский spalniy xona bu xonamiz ham yani radiator asosida isitiladi oynalari akfa qilingan ko'rib o'tgan mebel texnika hammasi qoladi uchinchi xonamiz esa zal qism maxsus uh, radiator hamda konditsioner yordamida isitiladi bu yoqda balkon hamda oshxona qismi joylashgan bu balkon qismimiz ko'rib o'tganingizdek bu yerda o'zini mebel texnikalari qo'yilgan bu mana tashqari hovliga qarash qism orientir qilib xon saroy yangi zdaniyasini ko'rishinglar ham mumkin bu dvorimiz bemalol moshina qo'yish uchun maxsus joylar bor balkon qismi gaz plitalari qo'yilgan akfalar qo'yilgan bu yerda bemalol taom tayyorlab shu yerda o'zida ovqatlanib o'tirish uchun chiroyli qilib joy qilingan bu yoqda ham radiator asosida istaladi uy bozor plus maxsus sizlar uchun shu joyni topdi bemalol bizani kanal nomidan uy egalariga murojaat qilib baraka qilsanglar bo'ladi sog' bo'linglar salomat bo'linglar